mahsulot sog'liq inspeksiyasidanmiz. Sizga hozir bizda buyruq asosida tekshiruv kelgan. Bitta ikkita achot chiqarib olgan aka, shunda ko'raylik achotingizni. Nimaga xaridorga xarid chek urib bermadingiz? Mana hozir mana sizdan bitta ayol narsa oldi, men xaridorga so'radim. Tushundik, tushundik. Bobajon, bo'lmasam pasportni bersalar, o'sha qonunda ko'rsatilganini rasmiylashtirib, yozib ana qilib ketamiz, opa. Xudo xolasa bundan bu yog'iga kvarkod bilan chek chiqarib beraman. Bu mana aytdim bo'lib qoldi, chek chiqarib bermadim. Ishlaymiz, chek chiqaramiz.